Hozir chiqardik inidan. Buni olib borib qo'yavering bo'ldi. O'g'li sotilar ekan, mana buni bitta o'g'li bor ekan. 150 dollarga sotmayman degan самец o'g'li bor ekan. Mana bu великан ni qarang mana. Mana qarang, quloq ingichka, yumshoq quloq, ham kalta. Baqbaqalari bor. Mana. Серый великан lar yo'q deyishdi-yu. Mana bu nima bu? Qo'rqqanligini qarang. Qani qo'yingchi taroziga. 6 kilo 800. Nechi pulga berasiz shuni? Bo'g'ozmi, qonni? Shu bilmayapman-da. Hozir УЗИ ko'rib beradilar, УЗИ yokamiz. Yo'q. Yo'qmi? O'zi qachon qo'shgansiz buni? Buchi o'zim qo'shmayapman-da, самец bilan birga yurgan. Ha. Nechi pulga berasiz buni? 800 000 bo'lsa beraveraman. Ha, olib ketinglar Sergeli o'zgarishda. Великан ko'paytiraman deyotganlar. O'ta katta quyon. Ko'rinishdan o'xshaydi.